Alaykum, usta akalar. Xudo xohlasa, 0,25 мешалка larimiz kelgan, Xitoy motorli qozonlari. Bu yoqda Xitoy motorda alyumin обмотка, 3 kilovat, 1,5 ming оборот li, ikki tomonlama ag'daradi. Alyumin motorlisi narxi 3 million 600 ming so'm, mis motorlimiz 3 million 800 ming so'mdan chiqazib beryapmiz. 3 oygacha garantiyalari bor motorlariga. Ya, bu yoqda 60 lik опалубка miz, konteyner 2 лист dan qilingan. 18 metr bo'ladi, ikkita burchagi bo'ladi, 66, 72 dona 40 lik o'qlari, boltga, съёмник largacha beriladi. Arqa ko'rinish holati mana shu holatda bo'ladi. Buni 50, 60, 70, 80, 1 metrgacha ko'rinish holati mana shu holatda bo'ladi. Bu 60 ligimizni narxlari 6 million, 6,5 million so'mdan chiqarib beryapmiz. Hozirgi kundagi narxi. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda bor.